Assalomu alaykum. Mana darvozamiz Suargadan chiqib bo'ldi. Darvozamizda high-tech fason yangicha versiya. Hop, darvozamiz qovurg'a profillari hammasi 8 ga to'g'ri profilda bo'lgan. Listlarimiz 2 qavatli bo'lgan. Hattoki trubalargacha pors qilib kesilgan mana. Hali qotirilmagan mana. Karni ham zina qilib egdirib chiqqanmiz, zavodskiy qilib. Zina qilib egdirib chiqqanmiz. Hamma yog'i 8 ga to'g'ri, ikkisida ne. Taglari ikkita ona shvellarda bo'lgan. Qubbalarga ham o'sha zina qilib egdirib chiqqanmiz. Buni tepasidan mana shu 2 ga 1 profilimiz aylanadi. Buni ramka holatda bo'ladi. 5-iyun hafta kuni juma. Juma yo'mini muborak bo'lsin. Bu yerda chus darvozasi bor. Chus o'zimizning Namangan chus. Bu darvozamiz Namangan Orzu Kotej. Kecha Toshkentdan keldi. Ikkita darvozamiz bor edi. O'rnatib keldi. Bu yerda kraska bo'layotgan pechatli darvozamiz. Bu darvozamiz ham shu Namanganga. Kecha Toshkentga borib, dastlabki qilib o'rnatib keldi. Darvozalarimizni, naveslarimizni. Bu yerda rabochiy darvozalarimizdan bu aloqaga chiqarisizlar. Material olib chiqqanmiz. Hozir yana 3 ta darvozamiz bor zakazga, xudo xolasa. Listli darvozamiz. Seximiz bo'layotgan ish jarayonlari. Ochiq-mochiqlarimiz pachinli bo'ladi. Bu yarmi, yana yarmi korobkasida bo'ladi. Ishimizga to'g'ri sana bu hammasi pors bo'ladi. Pors peshpurlari profildan bo'ladi, chaspay bo'lmaydi. Kraskalarimiz avtomobilning banishni kraska. Darvozamiz ham hozir listini bosamiz, xudo xolasa bugun.